Uzilib zil bo'ldi ko'nglimning choki. Hozir alam bilan bitayapman bayt. Mensiz ahvolingga yig'laymi yoki sensiz ahvolimga kuyayinmi ayt. Mashriqlardan kutib olgali bongni, dunyo saf tortadi xushro'y shaharda. Men hali o'nglolmay bu telba oyni, quyosh charaqlaydi tongda saharda. Xo'sh, men nima qilay bundayin tongni, sensiz kirib kelar tundayin tongni. Sening noming bilan oqajak bu qon, ollashib bormoqda o'ylagan sarim. Ko'zlarim qa'rida egizak vulqon, izhor qila boshlar o'ylagan sarim. Sensiz on asrlar o'tganga o'xshar, yer meni o'ziga yutganga o'xshar. Sen tomon o'tmoqqa imkonim boru, o'rtada ajdaho yotganga o'xshar. Nima bo'ldi menga hayajon talash, Majnun belbog'ini yirtig'i menda. Farhod ko'tarolmay qolgan qosh bardosh, menga faqat ortig'i menga. Juldur kiyimlarga sanchiq tikanak, mening nomim endi mangu telbavor. Pokiza dunyoga qarayman g'amnok, bunda ul sho'rlikning nima aybi bor? Oh, sensiz yashashning azobi g'alat, bo'rtib chiqqanmi ne yelkamda tog'lar. Sensiz nigohingni men tomon qarat, cho'llagan yuzimda uyg'onsiz bog'lar. Ayt, meni qutqarsin ilohiy amr, sokin tunlarga qaytar yurakni. Vujudim binosi so'raydi ta'mir, kechiktirma yorim o'zing darakni. Buni araz degil va yokigina, mayli bo'lari shu holim parishon. Sening ovozingni eshitibgina, yana bu dunyoga qaytaman ishon. So'rovim tilovim shugina borim, dunyoyi duningga qaytib qo'y meni. Hech qursa, hech qursa yorim, ko'rib turganingni aytib.